Fitness mani uy заниматься, uyni yig'ishtir, oynani yuv, polni yuv, kirni ручной yuv, hammasi boru, bular bizani dangasaligimiz. Hammasi hozir idish tovoqni ham, nimani ham, kirni ham, hamma narsani texnika bo'lib qoldida. Biz faqat yeymiz, ichamiz, yotamiz. Shuning uchun semizlik bizada ko'p rivojlangan. И manda eng zo'r metabolizmni zo'r tezlashtirib bergan yana bitta sekretim bu haftada ikki marta морской sol. 20 minut man yotganman vannada, suvi isitib, tuzli suvda 20 minut yotib turib, keyin cho'milib, ustimdan bitta muzdek suv quyib olib. Shunaqa qilganda o'sha organizm qancha metabolizm tez ishlasa, shuncha insonda yosharadi, yosharadi, ozadi, chiroyli bo'ladi.